Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda faqat Qo'qon shahridan arzon tovarlarni oqim narxlar sizlarga namoyish qilamiz. Do'stlar, juda ko'p obunachilarimiz so'rashgan edi. Duxiylarni optim joyini. Do'stlar, men sizlarga tavsiya qilaman. O'zimda do'stim, baratimda narsasi Dubai'de narsasi toza do'stlar. Optim narxda ham berishadi, undan tashqari o'sha donaga ham sotishaveradi, o'zlarining kanallari bor. Yaqinda Egiptdan kelishdi, mana shu narsalarni mana tavsiya qilaman. Hozir har xil hidlari bor, necha xil assortiment borligini hozir birrov so'rab o'taman. Bu yerda faqat shu atirlar ekan do'stlar. Har xil duxiylar, masla har xilidan bor ekan do'stlar. Hozir bittada ko'rsatib o'taman do'stlar hammasini. Kimga ma'qul kelsa ekran ostidagi nomerga telefon qilinglar. 12 ta viloyatga chiqarib berishadi. Optim oladiganlarga optim, dona oladiganlarga dona berishaveradi. Mana do'stlar, hamma narsa toza. Dubaydiki, brat, aytadi. Dubay. Chista Dubay. Tovar iz Dubaya, потому что я 100% nima deydi? Aniq gapiryapman bu narsani Dubayligini, chunki bratni o'zi Egiptdaligida menga yozgan edi, shu narsalarni O'zbekistonga olib borib, optimga sotamiz deyishganda, men shu narsalarni shuning uchun gapiryapman, kelishibdi. Chiroyli qilib qo'yib qo'yishgan. Hamma narsasi mana shu otlari bor, hammasini qanday hidligi mana ko'rishlaring mumkin. Mana shu butilkasi do'stlar, mana shu butilkasini o'zi. Butilkani o'zi ham shu Dubayski toza butilka ekan. Xo'sh, mana shunday holatda sotiladi ekan. Xohlaganlarga shunaqanga masla berishadi. Bratimiz ruscha gapirishadi, bemalol ruscha gaplashib sotib olishlaring mumkin. Optim narxda do'stlar, bir dona menosini surkasalaring hidi qolar ekan. Hech marta yuvsalaring ham shu hidi qolaveradi, chunki toza narsa deyishyapti. 150 ming so'mdan mana shu katta butilkalari bo'lyapti ekan mana do'stlar. Xohlagan hidlar o'sha qanaqangi xohlasalaring shunaqangisidan bor mana. Qizlarniki, bolalarniki hamma har xildan bor do'stlar mana. Optim oladiganlarga optim, qanaqangi dona oladiganlarga dona olishlaring mumkin. Mana do'stlar, barchasini ko'rsatib o'tyapmiz. Hamma narsa toza, mana shu narsasi shu 150 ming so'mdan bo'lyapti ekan. Kichkinalari bor, quyib ham berishaveradi. 20 ming so'm ekan, unaqa kichkinalarga quyib berishlari, unaqangi mushkan barchaga shu ketaverar ekan 50, 40 ming, 50 ming, 60 ming shunaqangi bo'lib. Ana do'stlar. Xarashu. Mana shunaqa qilib ko'rsatib o'tyapmiz mana do'stlar. Давай, короче, я вот это вам сделаю. Nomerlarni qoldiramiz ekran ostida do'stlar. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilinglar, zakaz qilinglar. Qo'qonda o'zidan, agar qo'qonliklar bo'lsa, bemalol telefon qilsalaring, shu ko'rishib olishlaring mumkin. Optim desalaring, optim berishadi. Shu dona desalaring, dona. O'zimga ham podarka qilishadi, mana haligacha turibdi, xizmatiga sepishgandi. Haligacha turibdi do'stlar mana. Keyin undan tashqari gruppalari ham bor ekan, gruppani ham tashlab qo'yamiz, shuni ko'rib o'tasizlar mana.